Bizimkilar ro'zalar bilan charchamayaptilarmi? Rahmat. Rahmat, o'ziz ham yaxshimisiz? Demak, bugungi darsimiz oxirgi dars. Shu uchun savolinglarni tayyorlab qo'yinglar. Hozir umumiy tarzda sizlarga informatsiya beramiz va sizlarning savollariga javob beramiz. Bitta praktika beraman. Juda ham kuchli praktika. Mana shu darsimizda o'tilgan barcha darslar va avjularni yana bir bor ertaga eshitib chiqasizlar, mikrofonlarni o'chirib qo'yasizlar. Boshqatdan eshitib chiqasizlar, 40 kun davomida eshitasizlar. 40 kun davomida tez yurish, minnatdorchilik yozish bu sizlarning hayotinglarning mazmuniga aylanishi kerak. Har doim qilishinglar kerak. Va hayotda juda ham katta natijalarga erishasizlar. Buni odatga aylantirsanglar. Shu uchun tez yurish, minnatdorchilik yozish, mandalalar bo'yash, kitoblar, har xil seminarlarda ishtirok etish, pul bo'yicha praktika, amaliy mashqlarni doimiy eshitib, bajarib yurish bu sizlarning hayotinglarni tarzi bo'lishi kerak. Chunki hammaga pul kerak, hammaga daromad kerak, hammaga yangi fikr va har safar bizning darslarni eshitganinglarda har safar inson har xil ong darajasida eshitadi-da. Masalan, hozir sizlar o'tgan kunlarni o'qisanglar, boshqacha hissiyot bilan o'qisizlar-da. 9-sinfdagi hissiyot emas. Boshqacha hozirgi paytda уже как psixolog sifatida o'qishni boshlaysiz va hayotiy, psixologik jihatdan vaziyatlarni, obrazlarni ko'rishni boshlaysizlar. Shu uchun har doim audiolarimizni doimiy ravishda eshitib borishinglarni maslahat beraman. Ayniqsa, pulinglar yo'q paytda, ayniqsa pulinglar ko'payib ketgan paytda informatsiya har xil qabul qilinadi. Endi so'z navbatini Dilbar Alimujanovaga beraman. Ular umumiy tarzda pul kaliti haqida sizlarga ma'lumot beradilar. Assalomu alaykum yana bir bor hammaga. Bugungi darsimiz qaysidir ma'noda umumlashtirish darsi bo'ladi. Har bitta temani biz o'tganmiz. O'sha temalardan yig'indi sifatida olib o'tilyapti. Ya'ni biz bilamizki, pul kaliti har bitta insonda o'ziniki bo'ladi. Hech kimga o'xshamagan bo'ladi sizni pul kalitingiz va o'shani anglab olishingiz kerak bo'ladi. Har bittamizda o'zimiz yo'limiz bor, o'zimiz kasbimiz bor. Va shuni inobatga olish kerakki, qalb kasbi bilan biz hozir ishlayotgan aqldagi kasbimiz boshqa narsada. Buni ajratib olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni siz ishlayotgan yo'nalishingizda kelayotgan pullarni, daromadingizni his qilmayotgan bo'lishingiz mumkin yoki bir lazzatlanib sarflamayotgan bo'lishingiz mumkin. Buni ham ahamiyati bor. Buni nimada bilsanglar bo'ladi? Siz qilayotgan ishingizda pul talab qilmaysiz. Pul olmaysiz yoki kutmaysiz. Berayotgan daromadni katta bir bilan kutmaysiz. Mana Nodir ikkalamizda shu narsa bor. Konsultatsiyalar jarayonida, konsultatsiyadan keyin biz kutmaymiz pulni. Olamiz, olish kerak bo'lgani uchun, hamma narsani to'lov bo'lgani uchun, bizning ham rasxodlarimiz bo'lgani uchun olamiz. Lekin tekinga ham konsultatsiya o'tib ketaveramiz, onlayn ham ishlab ketaveramiz. Manfaat berayotgani uchun, odamlarga yordam berayotgani uchun, shu kimlarnidir hayoti biz tufayli o'zgarayotgani uchun, biz sababchi bo'layotganimiz uchun xursand bo'lamiz. Lekin men o'zimdan kelib chiqsam, men yana masalan tortlar pishiraman, lekin tortlarda men kutaman, to'g'risi. Bu fizicheskiy bo'lgani uchunmi, lekin men tortlar uchun to'lov kutaman, to'lov qilaman. O'shandan men anglasam bo'ladiki, psixologiya meni qalb kasbim. Masalan, pishiriq, tortlar pishirish bu meni aql kasbim desam ham bo'ladi, hobbi desam ham bo'ladi. O'shandan anglab olishingiz mumkin, ajratib olishingiz mumkin. Shu Nodir aytganidek, yo tekinga ishlaylar yoki juda qimmatga ishlaylar deyiladi-ku. Xuddi shu narsada. Qalb kasbingizda siz tekinga ham ishlab ketaverasiz, yordam berib ketaverasiz, nima bo'lsa qilib ketaverasiz, lekin shuni eslab qoling, albatta o'sha narsani to'lov bo'ladi, sizga yetib keladi to'lovi, qachon bo'lsa ham, qayerdan bo'lsa ham. Prosta biza shunaqa narsa borki, qilayotgan ishimizni hozir kutamiz-da natijasini. Hozir to'lov kutamiz. Lekin uni to'lovi qayerdandir keladi sizga-da. Shuni inobatga olishimiz kerak bo'ladi. Va minnatdorchilik. Albatta o'sha boshidagi biz berayotgan vazifalar aytilganidek, albatta minnatdorchilik etinglar. Sizlar tanimaydigan bilmagan insonlarga, kompaniyalarga minnatdorchilik yozinglar deyilgan edi. Ya'ni bu dunyoga siz nimadir bermagunizcha nimadir ola olmaysiz.
O'shaning uchun albatta arzimagan deb hisoblashimiz mumkin o'sha ishlarni, lekin tagini zamirini olib qaraydigan bo'lsangiz, juda katta ishlar yotadi uni tagida. O'ziga bo'lgan hurmat, o'ziga bo'lgan ishonch. Bu ham shu pul kaliti hisoblanadi. O'zingizga bo'lgan hurmatingiz bo'lmasa, qadringizni ham bilmaysiz, narxingizni ham bilmaysiz. Va yana bitta narsa, biz hozir muammo deb hisoblayotgan vaziyatlar aslida bizani omadimiz, muvaffaqiyatimiz, pulimiz kaliti bo'ladi. O'shaning uchun boshqacharoq, kengroq nazarda qarashga harakat qilishimiz kerak. To'g'ri, hozirgi paytda biz qiynalamiz, aqlda qaraymiz, chunki qiyin, hozirgi vaziyat menga juda qiyin deb hisoblaymiz, lekin aslida bizga katta foyda bo'lgan vaziyat bo'ladi. Va yana bitta narsa, ongni kengaytirish. Ongni kengaytirgan inson hamma narsaga nazari boshqacha bo'ladi, munosabati boshqacha bo'ladi va siz anglay olasiz. Ongni kengaytirish degani bu nima? Boshqacha fikrlash degani emas. Hozirgi fikrlash tarzingizdan ancha o'zgarish kerak bo'lgan degani. Keyingi holat bu ichki ruxsat holati. Ichki ruxsat bu nima degani? Boy bo'lib turib, o'ziga shuni ravo ko'rmayotgan insonlar bor. Kambag'al bo'lib turib, ko'p narsani bemalol o'ziga ravo ko'radigan insonlar bor. Shu narsani ham olib qarasak bo'ladi. Bolalari uchunmi, o'zi uchunmi, buni ahamiyati yo'q. Ichki torayganlik holati bor, ichki kengayganlik holati bor-da, o'sha narsa juda ahamiyatli hisoblanadi. Shu keyingi bobimizda insonni o'ziga bo'lgan munosabatlarini ham inobatga olsa bo'ladi. Bitta rivoyatni aytib beraman. Bitta kambag'al odam donishmandni oldiga boribdi-da, unga aytibdi. Bugun jo'natdim, o'qidim. O'shanda aytilganki, men judayam hayotda kambag'alman, menga bitta maslahat bering, qanaqadir menga yo'l ko'rsating, boy bo'lib ketishim uchun deganda, san shedrist, ya'ni saxiylik, berishni o'rgan. Bilmaysan, berishni berishni bilmaysan, bor bilmaysan. narsalaringdan deydi. Keyin aytadi, voy o'zi xamirim bo'lmasa nimani beraman deydi. O'zi kambag'al qashshoq bo'lsam, hech narsam bo'lmasa nimani beraman desa, avoy sanda beradigan narsalar ko'p deydi. Ko'ryapsanmi deydi. Ha, ko'raman. Mana ko'rayotganingda odamlarga sevgi bilan, mehr bilan qarashingdan bu nima? Sadaqa hisoblanar ekan. Og'zing ishlaydimi? Chiroyli gapira olasanmi? Chiroyli gapira olishing ham bu sani berishing, shedris hisoblanadi. Qo'llaring ishlayaptimi? Nogiron emasmisan? Bu qo'llaring mehnat qiladi yoki biror bir narsa yaratadi. O'zini vazifasi bor. Oyoqlaring ishlayaptimi? Butun taning senga xizmat qilyaptimi? Bu faqat berish hisoblanadi degan ekanda. Shuning uchun bu qo'l bilan bizni kalta ko'tarishimiz ham mumkin. Bu qo'l bilan bizni berishimiz ham mumkin. O'shaning uchun ko'zlarni ham vazifasi, og'izni ham vazifasi xuddi shunaqa. Baqirishingiz ham mumkin, yaxshi gapirishingiz ham mumkin. Yomon qarashingiz ham mumkin, yaxshi qarashingiz ham mumkin. Hayotni sevishingiz ham mumkin, недовольный bo'lishingiz ham mumkin. O'da masalan, xamir qilishim kerak, yana ovqat qilishim kerak, yana iftorlikka jonga tegdi deb yashashingiz ham mumkin. Xudoga shukr, Alloh yetkazdi shu kunlarga. Voy bolalarim bor, bolalarim uchun ovqat qilaman. Voy ishxonamga nechta odam meni kutadi. Voy men nechta odamga yordamim tegadi. Yoki oddiy dehqon bo'lsangiz ham, mana shu hozir kartoshka ekyapman. Nechta odam bundan bahramand bo'ladi, nechta odam buni tanovul qiladi deb bajarsangiz, umuman ishni anaqasi-chi, charchog'i, hayotga bo'lgan munosabat 100% o'zgaradi-da. Baribir o'sha ishni qilasiz-ku. Baqirsangiz ham, uf desangiz ham, недовольный bo'lsangiz ham, hayot shunaqaki oynada. Недовольныйmisiz? Hamma odam sizga недовольныйligini ko'rsatadi. Rozimisiz? Hamma odam rozi bo'laveradi. Alloh ham aytgan-ku, Allohim men charchadim, men to'yib ketdim deb siz nolisangiz aytar ekan. Bandam, sen to'yish qanaqaligini bilmas ekansan deb yana bizga sinovlar beraverar ekan.
voy Allohim man roziman, bu bandami, san rozilik qanaqaligini, mazza nimaligini ko'rmagan ekansan, mana senga yana mazza deb jo'natar ekan. Shuning uchun yaxshi vaziyatda ham, yomon vaziyatda ham shukronalikda qoling. Man o'zimga aytamanda, odamlarning eng katta kamchiligi yomon kunida Xudoni eslashida. Bizani eng katta kamchiligimiz yig'lab, siqtab, ey Xudo, nima menga yomonliging bor edi, shu ham menga kammidi deb yomon kunimizda Xudoni ko'proq eslaymiz-da. Mani muvaffaqiyatimning siri yaxshi kunimda eslayman. Nafaqat Xudoni yaxshi kunimda eslayman. Yaxshi kunimda ustozlarimni ko'proq eslayman. Yaxshi kunimda do'stlarim bilan bahramand bo'laman. Yaxshi kunimda ota-onamga aytaman-da. Sizlar ham shunaqa inson bo'linglar. Bizda kibr bor, havolanish borda. Yaxshi kunimizda hammani unutamiz-da. Biz havolanib uchib ketamiz. Xudoni ham esimizdan chiqarib, Xudo sababku shu vaziyatga. Masalan, tasavvur qiling, sizni o'g'lingiz shuncha 20 yil boqdingiz, katta qildingiz, muvaffaqiyatga erishdi. Sizni unutib ketdi u. Yomon alam qiladimi? Yaratgan ham xuddi shunaqa. Siz ham ozgina pulga ega bo'lib yoki ozgina mansabga ega bo'lib tanimasangiz, Allohga ham bu juda ham qattiq botadi. Shuning uchun biza Allohga o'xshab yaratilganmiz. Fe'limiz ham, hushimiz ham, qahrimiz ham, zahrimiz ham. O'sha maqtov ham Xudoga yoqadi deb bekorga aytilmagan. Shuning uchun hayotinglarning mazmuni har kuni shukronalik yozish bo'lishini sizlarga tavsiya qilaman. Mana men bu kitobda doim yozaman. Bundan oldin oddiy anaqaga yozardim. O'sha общий titrat, o'sha daftarga yozardim. Mana yangi boshladim shukronalikni. Va har bittalarga tavsiya qilaman. Shunaqa kitoblardan, общий titratlardan ko'p bo'lishini, hayotinglarning mazmuni bo'lishini tavsiya qilaman. Yaqinda bir onaxon bilan ko'rishdim. Menga juda ham ularning anaqasi ta'sir qildi. Tom yozganda, tom kitoblar anaqa shukronaliklar yozgan. Aytyapti menga. Voy sahrdan tuzaldim. Voy men anaqa artritim bor edi, davleniyam bor edi, yuragim o'ynardi, qo'rqoq edim. Cholim xiyonat qilgan edi, juda ham tushkunlikka tushgan edim. Voy Allohga minnatdorman. Sayohatlar qilib mazza qilib yuribman. Cholingiz-chi desam, cholim ham mazza qilib yuribdi. Unga ham xursandman. Yaxshi ham menga xiyonat qilgan ekan, men o'zimni ertaroq anglab oldim, o'zimni ertaroq tushunib oldim. Mazza qilib yursa, u ham 40 yil men bilan yashadi. Rahmat. Endi u ham o'zicha yashasin dedi-da. Shunchalik qaranglar, ruxsat berib yuborgandan. Shuning uchun aytmoqchiman, shukronalik bu eng katta pul kaliti hisoblanadi. Boy insonlarga ahamiyat bersanglar, ular faqat puli ko'pligi uchun xursand, baxtli emas. Doim ularda shukronalik hissi bo'ladi va siz hozir meditatsiyada ham ko'ramiz. Asosiy maqsad pul bo'lmasligi kerak-da insonda. Asosiy maqsad boshqa narsa bo'ladi. Boy bo'lishni xohlaylar, boy inson bo'lishni, oluvchi emas, beruvchi bo'lishni xohlaylar asosan. Masalan, mahalla yordam beradimi, erimdan pul keladimi? Voy, men qarindoshim Koreyada edi, jo'natarmikin pul? Voy, men bu ota-onam menga yordam beradimikin degan narsani chiqarib tashlanglar-da. Men ota-onamga yordam berishim kerak. Men odamlarga yordam berishim kerak degan narsani beruvchi qo'l bo'lsanglar, hayotda Alloh sizlarga beradi-da. Tushundinglarmi? Oluvchi, har doim oluvchi bo'lmanglar hayotda. Umid qilavermanglar, kutavermanglar. Onginglar bor, farosatinglar bor, aqlinglar bor. O'shani ishlatinglar. Pul yo'qmi? O'zingizga savol bering. Hop, pul kelishi uchun men nima qildim? O'zimdan nima berdim? Kranni ham ochmasangiz suv tushmaydi. Pul ham xuddi shunaqa vosita. Shu truba. Shu turbani o'zingizga to'g'rilab qo'ysangiz, pul kelaveradi o'z-o'zidan. Lekin olma shu og'zimga tushib o'tira olmaysiz. Nima sizga maslahat berardim? Biznes boshlang. Agar siz hozir biznes boshlamasangiz, 20-30 yildan keyin boshlasangiz qiyinroq bo'ladi. Chunki sizni konkurentlaringiz u paytga borib yana ham ko'paygan bo'ladi, to'g'rimi?
Shu uchun bugundan boshlab biznes planlar tuzing, biznes rejalar tuzing, biznesni boshlang hozirdanoq. O'ylab o'tirmang, voy man qanaqa biznesmen bo'laman. Yo'q, YouTube'ga kiring. Qanday biznes boshlasa bo'ladi degan anaqalarni bering. Nima boshlash mumkin, biznes loyihalar deyishingiz mumkin. Eng asosiysi ayollarning qo'lidan nima keladi? Yaxshi narsa pishira oladi, yaxshi narsa tika oladi, yaxshi narsa qo'lidan keladida. Hozir paytda odamlarga nima kerak? Dostavkalarni yaxshi ko'radi, домашний bir pechenyelarni, домашний bir tortlarni yaxshi ko'radida. Halol, yaxshi pishiradigan, chestный, ozoda odamlar kamda hozirgi paytda. Siz shuni sekin-sekin yo'lga qo'ying. Yana nima qo'lingizdan keladi? Yaxshi ikralar pishirishingiz mumkin, yaxshi o'sha qishga narsalar yopishingiz mumkin. Mana shularni ham sotib odamlar katta daromadga ega bo'ladi. Boshida kichkina bo'ladi, keyin sekin-sekin ishchilar olasiz. Masalan, yaqinda qabulimga bitta ayol keldi. U xorazmlik ayol ekan, chuchvara tugib sotarkan. Buni qanaqa boshlagansiz desam, aytyaptilarki, hech narsam qolmagan yeyishga hech narsam qolmagan deydi. Keyin qarasam un bor xolos deydi. Uyida un bor, yog' bilan un bor xolos. Kartoshka ham yo'q, piyoz ham yo'q, hech narsam yo'q deydi. 2-3 kilo unim bor deydi. Shuni lag'mon qildim deydi. Lag'mon qilganda ko'chaga chiqib sotgan shuni. Lag'monni salafanlarga solib, pishirib sotgan. O'tirgan olib ketishgan odamlar. Keyin endi aytyapti 20 ming. Endi bundan ancha yil oldin boshlagan. Menimcha 7-8 yil oldin boshlagan. 20 ming pul qo'limga tushdi deydi. 3 kilogramm, 4 kilogramm sotgan. Xursand, yarmiga yana un sotib olgan. Yana o'sha anaqa qilib, lag'mon qilib sotgan xamirini. Yana ertasi kuni shu 30-40 ming pul bo'lgan, sekin-sekin piyoz sotib olgan, go'sht sotib olgan, boshqa o'zini anaqalarini sotib olgan. Keyin magazinchilar aytgan, bizga topshiriq qol, bu yerda sotib o'tirgandan ko'ra degan. Magazinchilarga bergan. Keyin magazinchilar aytgan, chuchvara ham bilasizmi qilishni? Bilaman, конечно. Chuchvara olib keling degan, chuchvara qiladi. Hozir 4 ta qizi ishlatadi. Kuniga $100 pul topaman deyapti. Tushunyapsizlarmi? Kuniga $100 pul topadi. Sof foyda $100 ishchilarga mana bu go'sht, piyozlardan tashqari deydi. Bilasizlarmi, mana korzinka anaqa supermarket mendan so'rayapti deydi. Hamma joyga tarqatib beramiz. Sani deyapti. U uchun menda ishchilar bir 50-60 ta bo'lishi kerak deyapti-da. Biz uspet qilmaymiz hamma korzinkani anaqalariga. Dedim, men qoyil qoldim shu ayolni jasoratiga. Nima majbur qildi shu ayolni? Shu ayolni majbur qilgan narsa hech narsasi yo'qligi. Nol holatga tushgandan keyin u harakat qilishni boshladi. Hozir juda ham yaxshi imkoniyatlarga ega ayol. Shuning uchun noldan boshlaysizlar. Sizlarda menimcha yeyishga noninglar bor, imkoniyatinglar u ayolga qaraganda yaxshi boshlash uchun. Shuning uchun men doim aytaman-da, uyaladida odam, mana bozorga chiqib narsa sotishga uyalasiz, birovlarga buni taklif qilishga uyalasiz. Men aytaman-da, masalan, men nimani taklif qilaman? Kurslarimni taklif qilaman-da. Aytaman, ba'zida uyalaman, ba'zida javob berishga uyalaman, lekin aytaman-da, Nodira, sani orzularing amalga oshirmoqchimisan? Davay, uyalma, taklif qil deyman-da. Nimaga bu? Sen yomon narsani taklif qilmayapsan-ku. Orzularing ushalishi uchun mana shu qadamni bos deyman. Ba'zi paytda menga investitsiya kerak bo'ladi. Kimdandir yordam so'rashimga to'g'ri keladi, qarz olishimga to'g'ri keladi. Ba'zi paytda men aytaman-da, orzularingni amalga oshirmoqchimisan? So'ra, uyalma, bemalol deb aytaman-da. Va o'shanga harakat qilaman. Masalan, bo'lishi mumkin bu hokimiyatdan yordam so'ra, joy bo'yicha, arenda bo'yicha yoki arzon qilib berish bo'yicha yoki qanaqadir imkoniyatlar bo'yicha-da so'ra deyman. Yo'q degan javob bo'lsa ham, zato so'radim-ku deb ketaman-da. Shuning uchun hayotda shunaqa narsaki, bir umr afsuslangandan ko'ra yo'q degan javob olgan afzalroq-da. Voy, o'sha paytda so'ramadim-da.
o'sha paytda harakat qilmadim-de, o'sha paytda olishim kerak edi, o'sha paytda foydalanishim kerak edi degan javobni hayotdan olgandan ko'ra, harakat qilib ko'rdim-ku zato degan narsani o'zinglarda, mana bu yerda singdiringlar. Yana bitta narsa bor bizada. Ishingizni zo'r mutaxassis bo'lsangiz ham, любой kasbda bu обязательно bir qo'l mehnati bo'lishi shart emas. Har qanaqa buxgalteriyami, boshqa bir yo'nalishda bo'lishi ham mumkin. Ishingizni zo'r ustasi bo'lishingiz mumkin, lekin tadbirkorlik, ishbilarmonlikka yetishmaydida. Bitta joyda qotib o'tiraveramizda. O'sha oylikka, o'sha 3-4 so'm pulga qanoat qilish kerak, to'g'ri, lekin undan ustuni ham bor-ku. Erishadigan, masalan, intiladigan narsalarimiz ko'p-da bizani. Lekin siz o'zingizni reklama qila olmaysiz, o'zingizni tavsiya qila olmaysiz, o'zingizni bor imkoniyatlaringizni ochib bera olmaysizda, o'tiraveramiz, o'sha 2 so'm pulga qarab o'tiraveramizda, u yoqqa qolganlar hech narsasi bo'lmasa ham o'zini shunaqa zo'r reklama qilishadi, zo'r ko'rsatishadi. Hozirgi zamon talabi shuda. O'shaning uchun ham ular omadliroq, boyroq ko'rinadi. Aslida ularda faqat harakat bor. Harakat qilaveradi, lekin nimagadir erishadi-da. O'sha chuchvara qilayotgan inson ham harakati bo'lmaganda, o'sha faqat lag'mon qilib o'tiraverganda ham o'sha lag'monda qolib ketaveradi. Ishbilarmonlik, ha qilaman, ha olaman, ha bo'ldi, boraman deb turishi ham uni omadi, unda yutug'ida, masalan, harakati. Buxgalteriya yo'nalishida ham, kadrlar masalasida ham, любой narsada, masalan, men nechta anaqalar bilan gaplashgan bo'lsam, SMM shikli target yo'nalishida anaqa o'zini rezyumesini yozganda ham ko'rsatib bera olmaydi-da. O'zi haqida ma'lumot berishi kerak ishxonaga. Ko'rsatib bera olmaydi. Men 5 ta tilni bilaman. Men buni ham qila olaman, buni ham qila olaman deyishmas ekanda ular. Ha, buxgalteriyada deb qo'yaverar ekanda. Men buni ham eplayman, bersangiz buni ham eplayman deb o'zini shu darajada ko'rsata olmaydiki, lekin inson shunaqa-ku, bir ishga harakat qilsa hammasini uddalab keta oladi. Ozgina o'zida xohish bo'lsa, ozgina informatsiya bo'lsa bo'ldi-da, eplab ketishi mumkin. Bizda shu darajada singdirilganki bu narsa, o'rningni bilib o'tir. Bilmagan joyingga tiqilib nima qilasan, senga shartmi, boshingni ortib nima qilasan degan narsalar bilan bizani chegaralovlar ko'p-da. O'shaning uchun harakat qilish kerak. Sizda nima bo'lsa, o'zingizni ko'rsatishga harakat qiling, berishga harakat qiling va o'sha natijasida undan yuqorirog'iga ham harakat qilishingiz mumkinligini, intilishingiz mumkinligini unutmasligingiz kerak bo'ladi. Da, men kinolarni berganda Stiv Jobs kinosini ham ko'rib chiqibsizlar, xursand bo'ldim. Agar ko'rmagan bo'lsanglar, yana ko'ringlar. Menga o'sha juda ham katta motivatsiya bo'ldi. Ya'ni u nima qildi? 500 ta odamga telefon qildi-da, o'sha Apple kompaniyasini kompaniya bo'lishi, o'zini o'sha proyektini ko'rsatish uchun 500 ta odamga telefon qiladi-da. Qo'ymaydi-da ularni. Keling, ko'ring, keling, anaqa ko'ring, Macintosh degan anaqasi bor, o'sha proyektorni ko'rsatmoqchi bo'ladi garajda yana. Bolalar shunaqa umidsiz bo'ladi, lekin telefon qilaveradi, hammaga telefon qilib chiqadi va oxiri bitta odam keladi-da, aytadi, mana shu odam senga jo'natdi, xit qilib tashladi menga. Telefon qilaverib, sen unga telefon qilaveribsan, o'shaning uchun bitta ko'raychi deb kelgan odam qiziqib qoladi. Shu uchun hayotda ekstravert bo'lish juda ham muhim. Introvert odamlar bo'ladi, ekstravert odamlar bo'ladi. Introvert ichiga yutaveradi, ichimdan top deydi, olsang ol, olmasang katta ko'cha deydi. Ichki olami zo'r bo'ladi, qobiliyatli, juda ham irodali, sabrli, intellekti zo'r, 15 ta tilni biladi, lekin buni ifoda qila olmaydi. Ekstravertda hech narsa bo'lmaydi. Bidir harakat bo'ladi. Gapiraveradi, harakat qilaveradi, muomalali, muloqotchan bo'ladi-da. Hayotda ham e'tibor beringlar, juda olim, juda ham bir falsafa fanlari doktori-da, lekin juda ham omadsiz, kam pul topadi. Mana bu yoqda oddiy dotsent yoki oddiy o'qituvchi-da, u yerda ham ishlaydi, bu yoqda ham ishlaydi, yana bitta mana bu частный ishlari bor, korxonada ishlaydi, sexda ishlaydi, yana bitta qanaqadir joylarda ishlaydi-da. Mana bu professordan katta pul topadi-da. Shu uchun hayotda ishbilarmon bo'lish bu yomon degani emas. Shu uchun ekstravert bo'ling. Bo'lmasa, mana bunaqa narsa ham bor-da. Menga savol berishadi, javob bera olmasam, introvert odam aytadi. Bermasangiz bermang. Mayli, o'zi kerak emas edi,
savolimga javob ham oldim. Shunaqa introvert odam sirraz arazlab o'zini bir noroziligini namoyon etadida. Ekstravert odamlar Nodir opa e'tibor olasizmi, javob bera olasizmi, menga juda ham zararli deb qo'ymaydi. Introvert odamlar arazlaveradi va arazlashi ularni yaxshilikka olib kelmaydi. Naborot yig'lab o'tiraveradi, xafa bo'laveradi. Aytadigan odam yo'q. San ne etmading ertaroq? Voy darding ichingda ekan. Yoki nimaga avvalroq bunaqa qilmading deb erkaklar ham aytadi-ku ayoliga. Что portlagandan ko'ra etib yursang bo'lardi deydi-ku. Shuncha darding bor ekan deydi. Biza u ajrashish paytida aytamiz. Qaynonam meni ezgan, erim meni xo'rlagan, o'sini mendan bekitgan narsani yeyishga ham narsa berishmagan deb oxirida portlaydi introvert odam. Shuning uchun ekstravert bo'linglar, vaqtida hal qilinglar, jahlinglarmi, nafratinglarmi, g'azabinglarmi top etib bo'lsa ham etib qutulinglar-da, что cho'zib, ichinglarga yutib, kasal bo'lib, atrofdagilarga ham anu negativlaringlarni anaqa qilgandan ko'ra joyida hal qilib qo'yinglar. Yana bitta bugun motivatsionniy video ko'rdim. Amerikada rivojlanish oson. Nimaga? O'tdagilar juda ham aytdim, o'sha xalqlarni psixologiyasida imkoniyatni ko'p beradi-da. Xalqiga, insonlarga juda ko'p imkoniyatlarni beradi. Shans deydi, shanslarni ko'p beradi. Ularda aldov kam, ishonch juda kuchli. Bitta milliarder odam aytyapti, motivator odam aytyapti. Man boshida televizor sotganman deyapti. Hammani uyiga borib televizor sotganman, chunki mani onam kasal edi deydi. Men onamni tuzatish uchun men tirikchilik qilmasam bo'lmasdi. Ularda qanaqadir norma bor ekan, masalan, kuniga 5 ta televizor sotish. Men aytardim. Men o'zimga 5 ta emas, 15 ta televizor anaqa qilardim-da, norma qilardim, chunki meni onam kasal edi, operatsiyasiga pul kerak edi. Shuning uchun hamma eshikni soat kech payt 1 gacha taqillatib chiqardim. Televizor kerak emasmi? Yaxshi arzon televizor bor, hammadan yo'qol. Kech paytda nima bor? Bezovta qilma, turqingni ko'rmay yomon javoblarni olardim. Men yana aytardim, uzr sizni bezovta qildim. Bilmaysizmi, kim televizor sotib ola oladi, kim muhtoj deb o'ylaysiz? Tanishlaringizdan televizorga olaman deganlari bo'lmaganmi degan anaqani ham aytarkanda. Shunchalik harakat qilgan. Bizada o'zimizga ishonch shunchalik pastki, bir og'iz aytolmaymiz ham. Kurs haqida odzivlaringiz qanaqa? Kurs o'zi yoqdimi? Buni ham aytolmaymiz-da, biz o'shanga ham duximiz yetmaydi-da. Xuddi sizlarni pulinglarni olganmiz-u, oqlamagandek shunaqa-da. Yo'q, aslida so'rash kerak. Kerakmi? Qilish kerak. Chunki bu bilim, mana bilim foyda berdimi sizlarga? Mayli, juda katta milliarder bo'lib ketmagandirsizlar. Hayotinglar o'zgardimi? Hayotinglarga osoyishtalik, xotirjamlik, baxt, sevgi kirib keldimi? Atrofdagilar bilan muomalada o'zgarishlar bo'ldimi? Turmush o'rtog'ingiz bilan munosabatda o'zgarishlar bo'ldimi? Asosiysi mana shu. Pul bu vosita. Men buni olaman, zilaga beraman. Bo'ldi. O'tgan safar bitta anaqani ham aytdik-ku. Sizlarga aytib berdingmi? Qarz, butun qishloq bir-biridan qarz. Aytmadi. O'shani aytib bergan juda ham qiziqdi. Xuddi shunga o'xshaydi-da hayot. Bir kuni bir turist bitta olis qishloqqa dam olishga borgan ekanda, bitta mehmonxonaga kiribdi, xonani ko'rish uchun va mehmonxona egasiga $100 bergan. Zalog deymiz, garovga $100 berganda tepaga chiqib ketgan. Endi xonalaringizni ko'raman, qanaqa shart-sharoitda qolaman degan maqsadda dam olishga aylanishga kelgan inson. Keyin mehmonxona egasi shunday pulni oladi-da, esiga tushib qoladi, anaqadan Navoiydan qarzi borligi. Keyin yugurib borib shu pulni berib kela qolay deb Navoiyga yugurib chiqadi. Keyin Navoiy pulni oladi-da, esiga tushib qoladi, anaqada dehqonlardan qarzi borligi esiga tushib qoladi. Hozir qutulib qo'ya qolay, yana cho'zib beramanmi deydi. Shunda o'sha $100 oladi, dehqonga boradi. Dehqon oladi-da, uni ham esiga tushib qoladi. Anaqasidan qassobdan qarzi bo'ladi, qassobga boradi. Qassob oladi-da, "Meni ham qarzim bor edi" deydi.
anaqaga boradi, podachiga boradi. Podachi ham oladida, to'xta, man magazindan qarzim bor edi, do'konga qaytara qolay deydida, do'konga boradi. Do'kon egasi o'sha yerda peshtoqtlarga, anaqa ishchilarga vazifa bergan bo'ladi va ishlarini qilib yurgan bo'ladi, pulni oladida, esiga tushadi, voy, man ishchilarimga oylik bermagan edim hali deydi. O'sha yerda ishlab yurgan bitta qizga oyligini anchadan beri berolmayotgan bo'ladi. O'sha $100 oladida, man qizim sani oyliging deydida, beradi. U qiz esiga tushib qoladi. Boshqa shahardan kelgan qiz bo'ladi u. Turar joyda, bu yerda ijarada turgan bu shaharchada va o'sha turar joyiga o'zi ijarada turgan joyga borib qarzini to'lashi kerak bo'lgan bo'ladi u ham. Ijara pulini bermagan bo'ladi. Shunda oyligini oladi, voy, ijara pulimni berib qutula qolaman deydida, boradi o'sha mehmonxonaning egasiga pulni berib, o'sha $100 aylanib keladi. O'sha mehmonxonada turgan bo'ladi o'sha qiz hamda. Aylanib keladimi, o'sha mehmonxonani egasi pulni oladi. Olishi bilan tepadan o'sha mehmon tushadi-da, "Yo'q, menga xonanglar yoqmadi" deydi. Shundoq pulni oladi, chiqib ketadi. Zalogga berilgan pulni olib chiqib ketadi. Bu yerda nima bo'ldi? Hech kimdan qarz emas, lekin hammadan qarzidan qutulgan bo'ladi. Qo'lda bir tiyin pulsiz. Eng muhimi shu narsa. Birinchidan aytdi, ularning orasida ishonch bo'lgan, bir-biriga bo'lgan ishonch. Shaharchadagi insonlar bir-birini qo'llab-quvvatlagan va keladimi, kelmaydimi degan ma'no bo'lmaganda, kel shuni berib qo'y va shunaqa narsa borki, qolib ketmasin manda, tezroq qutulay degan narsada. Bitta arzimagan $100 kelgan mehmonni evaziga o'shani hisobidan butun shaharcha qarzidan qutulgan bo'ladi. Bir-biridan qarzini qarzlarini yopib va hamma o'zi hayotini davom ettiradi. Nima deb o'ylaysizlar? Agar bizda shunaqa imkoniyat bo'lganda nima qilardik? Masalan, men sendan qarzimni oldim, men kimdandir qarzman. Biza o'zbeklarda unaqa odat yo'q. Sirrazi sandiqqa solinadi. Bir kun bo'lsa ham uyimda tursin, kompyuterimiz chiqadi. Ondan xolamga to'y chiqadi. Bu yoqda shunaqa ishlar ko'payib ketadi. Bizda shu narsa juda tortadi. Da, shu uchun nima? Birinchi navbatda mayda qarzlardan qutulinglar. 100 minglik, 200 minglik, 50 minglik qarzliklar bo'ladi-ku. Bilib qo'yinglar, qarz degani bu kelajakdagi rizqinglarni yeyish hisoblanadi. Iloji boricha qarzdan uzoqroq yuringlar. Hayotda qarzi tortadi, g'amni tortadi, o'limni tortadi. Tushkunlik, bankrotchalarni tortadi. Omadsiz odamlarni tortadi. Omadli odamlar omadli insonlarni tortadi. Shu uchun qarzni hayotinglardan chiqarib tashlanglar. Bilaman, hammanglarda menimcha qarz bor, baribir bu bizani qon-qonimizga singib ketgan va bilinglar, qarzga yashash mazada. Masalan, men Dilbardan qarz olsam, 100 ming qarz oldim. Shu yerda boraman, osonda, uni energiyasi menichi peshinda terim bo'lmadi-da, uni mehnatdan. Buni mehnati-da. 100 ming buruni pulini oldim-da, borib nima qilaman? Lavash olib yeb yurishim maza bo'ladi-da. Chunki birovni mehnati singmagan, birovni energiyasi ketmagan narsaga biz maza qilib yashaganmiz. Bizda esingda bo'lsa, rus tili o'qituvchimiz bo'lardi. Iskra Anatolyevna degan. Rus tilidan bizga dars o'tganlar 11-sinfda aytib berardilar. Mana sizlar aynan shunaqa paytda sizlar bilasizlar, o'smirlar shunaqa juda yengil qarashadi. Hozir va shu yerda hozir menga 500 ming topib bering degan narsa juda ko'p bo'ladi. O'ng chapiga qaramasdan ishlatadi-da ular. Biz ham endi shu paytda o'tganmiz. Aynan o'sha davrga bizani yoshimiz, ularning farzandlarining yoshi bilan shu to'g'ri kelib qolgan, aytib berardilar. Mani qizim mana hozir 20 dan oshgan, qizlari bor ekan, chiqib ketgan, endi alohida ularda shunaqa-ku, endi koreyankada alohida chiqib ketgan, o'zi yashab, o'zi kvartirada pul topar ekan. Aytib beryaptilar-da. Bozorga tushdik deydilar. O'zi ishlayotgan qiz endi. Buni olsa, yo to'xtang, qimmat ekan. Buni olsa, yo to'xtang, men bunaqada. Men shunday jinsi shim olaman, krossovka olaman, bitta futbolka olaman, yetadi menga debdi-da. Voy, to'xta. Sen nimalar oldirarding menga? Qayoqdagi ko'ylaklar oldirarding $200 ga? Tuflilar kiyarding sen shpilkalarda. Nima bo'ldi desa, yo'q, qimmatda bo'lmaydi. Endi ko'ryapsanmi qanaqa ishlaganingdan keyin, o'zing qiynalganingdan keyin degan narsani tushuntirgan ekanlar-da. O'shani bizga ham aytib berganlar 11-sinfimizda, shu 17-18 yosh ekanmiz biz ham. O'sha maqsadda aytganlarki, ota-onanglarni qiynamanglar sizlar ham. Ota-onani pulini ishlatish oson bo'ladi. Olingan pul, masalan, aka-opalarimizdan pul olsak, ishlatish osonroq-da. Biz ishlab topgan pul boshqacha-da. Ozgina yig'asiz, ozgina anaqa qilasiz, sal qariysiz.
yana shu joyda bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Agar sizda shunaqa ehtiyoj bo'lsa, xohish bo'lsa, masalan, Orzuga bitta qizimiz shunaqa yozibdilar. Shunaqa ko'p bo'lsa-da, pulim rosa ko'p bo'lsa-da, sovursam-da, sovurib tashlasam degan gapni yozibdi. Keyin aytyapman, nimaga unaqa bo'lishi kerak desa, просто sovurishga pul kerak. Просто sovurishga pul kerak bo'ladigan bo'lsa sizga, mabodo endi orzularingiz, maqsadlaringiz ichida xayolda bo'lib qoladi-ku. Pulim bo'lsa-da ishlatib tashlasam deymiz-ku. Bu narsa qondirilmagan bolalikdagi ehtiyojlar. Bolaligingizda qondirilmagan biror narsani sotib olishga, magazinga kirib, nimadirlarni shunday sotib olishga imkoniyatingiz bo'lmasa, katta bo'lganingizdan keyin korzinkaga kirasizda, 500 mingni tagiga suv quyasiz, nima olganingizni bilmaysiz. O'shaning uchun ichki bolalikni biz oldin qondirib olishimiz kerak, bolalik bilan ishlab olishingiz kerak bo'ladi. Da, judayam to'g'ri. Shu uchun bilasizlarmi, o'zbeklar boy bo'lsa, rosa o'zidan tez ketadi-da. Boshqa davlatlarda judayam bunchalik emas, haddan ziyod, lekin bizada 5 ta emas, 8 ta qo'lli og'zimizga tiqish odati borda. Kerakmi emas, olaveramizda ashqal-dashqallarni, o'zimizdan ketib qolamiz, kibrlanib tezroq ketamiz. Nimaga? Ko'rmaganni ko'rgani qursin. Biz ko'rmaganmiz, ko'rib o'smaganmiz. Biz voy jonim bolam, mani asal bolam deb o'smaganmiz. Asosan yo'qchilikda o'sganmiz. Yo unisini tanla, yo bunisini tanlada o'sganmiz. Shedriy hayotda o'smaganmiz. Masalan, mani farzandlarim ham magazinga kirsa, shunaqa, oy bitta olaymi deb turadi-da. Bitta tanlaymi yo ikkitami yoki 3 tami? Xohlaganingcha tanla. Ular ko'rish kerak, shedriy hayotni. Shedriy hayotni ko'rish degani bu isrofgarchilik degani emas. Bu anaqa buzilib ketadi, yomon hayotga o'rganadi emas. Qaytanga yo'qchilik odamni ko'proq buzar ekan, chem bor narsadan ko'ra. Agar buzganda ko'p narsalar buzilib ketardi. Masalan, Yevropada odamlar skromniy yashashadi, judayam oddiy yashashadi. Ularni pullari ko'p bo'lsa ham oddiy hayotni yaxshi ko'radi. Chunki ular borchilikda o'sganda, ko'rib o'sgan. Bizga o'xshab bogemanlar, kerak emas sandiqlar, seravantlar, divanlarni ko'rmaydi-da. Judayam harakat qilishmaydi. Bilib qo'yinglar, hayotda mana shu narsalarga ruju qo'yish, masalan, haddan ziyod, masalan, kosmetikaga, yuzinglarga yoki botokslarga, tatuajlarga yoki mana bu uylarni jihozlashga, haddan ziyod pardalarga, ro'skishlarga ruju qo'yish bu sizlarning juda ham qo'rqoqliginglarni belgisi ekan. Chunki sizlar qo'rqasizlar, odamlar bunday oddiy uylarni ko'rib, voy bo'lmabdi deb sizni tashlab ketishidan qo'rqasiz. Voy basharingga sal qara, ayolmisan, sal o'zingga qarab yur deyishidan odamlarni qo'rqasizda. O'zingizni tabiiy holatda qabul qila olmasangiz, odamlar ham sizga negativlarni sochaveradi yoki uyingga remont qil, sarflangan narsa qil, qizing katta bo'lyapti deb odamlar sizga agitatsiya qilaveradi-da. O'zing uchun yashama. Nima bo'lsa ham o'zing uchun yashama. Birinchi ota-ona uchun yasha, qaynona qaynota uchun yasha, eri uchun yasha, keyin bolalar uchun yasha. Buyog'i boladan keyin nevaralar, lekin o'zing uchun yashay ko'rma. Jinnimisan? Qanaqa sayohat? Qizlaring o'zi bo'yiga yetgan, o'g'illaring uylaydigan, undan ko'ra narsa yig', sarpa yig', jinni bo'lib qolibsan degan narsani bizani xalq albatta aytadi. Mana shu joyda bitta narsa esimga tushdi. Yaqinda bitta klient bilan ishladikda, ozgina ichlarida o'zlariga nisbatan qizg'anchiqlik bor ekanda, shu narsa. Juda sharoitlari qiyin bo'lgan, boshqa bo'lgan, bolalar qiyinchilikda katta bo'lganda, o'zlari ham qiyinchilikda katta bo'lgan ekanlar. Aytib beryaptilar. Men o'zimdan shunaqa qizg'anaman, hech kimdan qizg'anmayman deydi. Sochib tashlayveraman, yuraman deyaptilar. O'zimdan juda qizg'anaman, bitta kiyim olishga ham, hattoki o'sha 200 mingga kiyim olishga qiynalaman deyaptilar. Va endi ishlari yaxshi bo'lib, ishlari anaqa joyiga tushib, pullari endi yaxshi bo'lib, erlari ham ishlarini topganda, endi ko'kragiga shamol tegdi deymiz-ku, shunaqa bo'lganda, opa-singillar, oilari, to'xta, yashashinglar boshqacha sizlarni deb shunaqa gapirishni boshlashdi. Keyin esimga tushdi. Voy qizimga olmadimi narsa deb boshladim. Qiz 15 yosh. 15 yosh qiz.
hozirgi zamonni qaraylik, hozir unaqa zamon emasku, oldingi paytdagidek zamon emasda, sandiqqa taqlaydigan zamon emasda. Hozir pulingiz bo'lsa, shartta oladigan payt. Undan tashqari qilinmayapti ham deydi. Qizlarga hech narsa qilinmayapti ham hozir. Uncha narsa kelishuv asosida bo'lyapti, to'g'ri. Xohlaganini olyapti, bo'ldi. Ketib beryapti. Sochiq oldim dedilar, dedilar. Ha, solib qo'yibman sandiqqa dedilar. Erim gapirib tashlayapti-da. O'zimizda ikkitagina sochiq almashtirib ishlatyapmiz. Bittasi bolaga, bittasi bizga. Ol sochini ishlataylik deb gapirsalar, yo'q qo'ying, qizlarga tursin, qo'ying qizlar. U 2-3 yilda uzatasizmi desam, yo'q deyaptilar. 2-3 yilda uzatilmaydi hali. 18dan keyin. Hali keyinroq deyaptilar. Nimaga olyapsan? Voy ulgurmasamchi? Voy pulim bo'lmasachi? Voy bo'lmay qolsachi? Keyin undan yomon bilasizmi nima deyaptilar? Ha desam, bir kun qayergadir boradigan bo'libdilar. O'sha sandiqdan sochiq bittasini olib boribdilar mehmonga-da. Yani qarindosh bo'lganmi, kim bo'lgan? Keyin ozgina vaqtdan keyin ko'rishib qolishganda, voy o'sha sochig'ingiz yomon bo'lib anaqa to'kilib ketdi-ya deyishibdi-da. Eng yomoni o'sha ularni yonida ham uyalib qoldim. Qayerdan ham oldim o'sha sochimni deyaptilar-da. Shu darajada mana bunaqa qilamiz-da biz. Lekin hech narsaga yaramaydi o'sha narsalar. Har doim bizada hozirda yashamaslik bo'ladi. Agar hayotda o'zingizni kimdirga solishtirmoqchi bo'lsangiz, faqat o'zingizga solishtiring. O'tmishingizga nazar soling. O'tmishingizdagi o'zingizga razm solib, hayotingizni mazmunini anglang, tushuning. Agar bir yildan keyin ham sizni hayotingiz xuddi shu tarzda bo'layotgan bo'lsa, demak, besamar, umuman hech narsa qilmabsiz hayotingizda. Hech bo'lmaganda fikrlashingizni o'zgartirmabsiz. Mana biza salkam bir oydan beri nimalarnidir o'zgartirish orqali nimaga erishdik? Umuman munosabatlarda qo'ni-qo'shni, farzand, turmush o'rtoqda juda katta natijalarni ko'rdik. Bir oyda tasavvur qiling, siz bir yilda faqat shunaqa o'ylash natijasida raketadek uchasiz. Umuman hayotingiz 180 gradusga o'zgaradi. Siz avvalgi hayotingizda endi yasholmaysiz. Avvalgidek g'iybat qila olmaysiz. Avvalgidek odamlarni suyagigacha mazza qilib nolay olmaysiz. Qoralay olmaysiz, nafratlana olmaysiz. Endi o'tgan hayotingizga qayta olmaysiz. Hayotingizni etapma-etap o'zgartirasiz va qo'rqmang. Hammasi yaxshi bo'ladi va siz nimaki o'ylagan bo'lsangiz, albatta erishasiz. Faqat o'sha yaxshi niyat qilishimiz kerak. Juda ham minnatdorchilik ruhida bo'lishimiz kerak. Har qanaqa vaziyatda ishonch, juda ham o'zimizga ishonch kuchli bo'lishi kerak. Har doim agar hayotimni oxirgi kuni bo'lganda qanaqa yashardim degan narsani o'zingizni hayotingizni eng katta dasturiga kirgizib qo'ying. Hayotimni agar oxirgi kuni bo'lganda nima qilardim? Hokimga borardim. Orzuyimni amalga oshirardim. Hokimdan so'rardim yer. Masalan, shunaqa ruhda yashang-da. Hozir boshlang, hozir nimadir boshlang. Endi birinchi ish nima? Telegramda gruppa oching yoki kanal oching. Nima bo'yicha? Tikuvchilikmi, kosmetikami, bo'lishi mumkin, massaj bo'lishi mumkin, o'qituvchilik bo'lishi mumkin. Sizlar psixolog bo'lishinglar mumkin-da. Boshlanglar. Gulnoza psixologik psixolog Gulnoza yoki Feruza yoki Nodira и так далее. Shunaqa qilib boshlanglar. Birinchi qadam shu bo'ladi-da, o'zingizni hayotga namoyon etasiz. Siz mana shu vositani qilmas ekansiz, million pulingiz bo'lsa ham, trubada pul kelmaydi. Trubada pul kelishi uchun siz o'zingizga o'sha bunaqani to'g'rilab qo'yishingiz kerak-da. Hayotda odam masalan, siz bodroq sotyapsizda, indamay yursangiz hech kim olmaydi sizni. Bo'lishi kerak. Bodroq, kim oladi bodroq, kerak emasmi deb so'rasangiz, odamlar uyg'onadi-da. Bo'lmasa yuraverasiz. Endi hozir bitta amaliyot qilamiz. Amaliyotdan keyin savolinglarga javob beramiz. Hamma meditatsiyaga tayyorlansin. Meditatsiya boshlaymiz. Telefonni oling.